Ya mana Yer shari. Ha, mana O'rta Osiyo, Yevropa, Afrika, mana Amerika. Mana. Biz hozir mana yerda turibmiz, to'g'rimi? Man Kanadaga Bill Gates chaqirib qo'yaman. Argentinaga Ilon Musk chaqirib qo'yaman. O'zingiz. Ha, o'zi man aytib qo'yaman, muammo yo'q. Jeff Bezos bor-u. Jeff Bezos o'zi uyidan o'zi nimaga kelib turadi? Tojikiston tomonlarga. O'zi ko'ryapsiz, треугольный o'zi. Bittada urasiz. Bu endi choyxona qilib yuradigan og'aynilaringiz. Ha, bular mana Erik akam aytsiz, bu salom alik unaqa kerak emas. Просто eshikda kirib Bill Gates, Erik akamiz, parol Erik. Parol Erik bo'ldi. I bo'lib qoladi, shoshib qolishadi, to'palik bo'lib Oldin ketadi. siz bilan intervyu olsak bo'lmaydimi? Yo, siz men bilan oldin bu mayda chuydalar bilan olingda, siz сразу jekpot turmoqchi bo'lyapsiz. Tushunasiz? Olim uni oling uchalasini, Ilon Musk nima deydi? Ularni ham dardi bor hali. U Suhbatini olish katta kerak. sirlari bular, ko'pchilik boy deb o'ylaydi-yu, hammasini bo'yniga qarshi ilib tashlaganman. Bular bilan qilib oling, keyin o'ylab ko'ramiz. Kelishdik-a? Keyin gaplashamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Jonim, muammo yo'q. Charchamang. Uyda uyda Mana buni degan nechi pulga oldingiz endi? Mana Louis Vuittonni? Buni Louis Vuitton deylar, buni ko'rib turib shundan andoza olishdi. Borasiz, bular kimdir muammo qilsa, охрана lari tupalik bo'lib ketsa, menga aytaverasiz. Bo'l, kelishdik. Mana shu ikki turam, ikkinchi удар im yo'liga ketyapti. Kelishdik, a? Muammo yo'q, давай. Boraverasiz. Sog' bo'lasiz. Ders, ders, tirs, tirs.